ular g'azablarini yutadilar va insonlarni kechiradilar g'azabni yutish shaytonni eng ko'p foydalanadigan insonni yo'ldan urishda unga bir gunoh qildirishda eng foydalanadigan jihatlardan biri insonni g'azabini keltirish inson g'azabi chiqqanda hissiyotga berilganda ko'zlari qizarib tomirlari bo'rtganda o'zini boshqara olmaydigan holga kelib qoladi g'azabdan keyin hasad paydo bo'ladi bir narsani kechira kechirolmaydi u man haqimda shunaqa debdi u menga shunaqa qilmoqchi bo'libdi deydi oxiri haligi narsa tugilib qalbida gina hasad bo'lib o'rnashib qoladida endi gunoh qilishga o'tadi qayerda ko'rsangiz uni g'iybat qiladi ig'vo qiladi bo'lmagan gapni ham qo'shib gapiradi obro'sini to'kishga harakat qiladi kerak bo'lsa amalda ham unga zulm qilishga harakat qiladi hammasi nimadan boshlandi o'sha g'azab geçerliliğini yorgunluk